Andijon moshina bozoridan haftaning yakshanba kuniga bu qismga Labolar съёмка qilganmiz. Sizlar so'ragan корейский Labo, O'zbekiston Labolarni va Damas Labolarni обзор ni qilganmiz. 2000 2,5 ming puli borga nasiya savdo variantlarga ham gaplashib qo'ydik. Video davomida ko'rasizlar, yoqtirganlar aloqaga chiqib, baraka qilib qo'ysanglar bo'laveradigan imkoniyatlar bor. Sizlar bilan Shohruxbek Uz, Andijon moshina bozoridan layk bosish, kommentga o'z fikringlarni qoldirish esdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, uzoq yaqindan kuzatayotgan aziz obunachilar, Andijon moshina bozoridan Labolar qatoriga o'tganmiz. Xudo xohlasa, sizlarga Labolarni narx-navolarni yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa har doimdek поддержка qilib, layklar bosib, obuna bo'lmay ko'rayotgan ko'ramiz. Obuna bo'lishni unutmanglar. Birinchi Labomiz necha yili? 23, краска toza dedingiz, a? Краска si toza. Xo'p, заводской ballonlarda mashinamiz. Краска si toza, 2023-yil. Чехол lari, barlari, poliglasida yurgani 74 200. Metan gazlari bor. Xo'p, metan gazlari bor ekan. Gazga ham, benzinga ham yuradi, xudo xohlasa. Ana ortidan, yonboshlardan ko'rinishi. Лист lar yangi bo'lgan ekan, a? Лист lar yangi bo'lgan, hech narsa yuklanmagan. Puli nechi pul? 6300ga beraveraman aka, 6,5. Nechi pul qilyapti hozir mana? Bozor bo'lyapti ekan, съёмка qilyapmiz. Nechi pul qildi hozir? 6000ga berman. 6 mingga bermayapsiz, a? Qo'shsa berasizmi? Yo, bozordan keyin shu 6 ga beraverasizmi, mabodo? Bozordan keyin ham qo'shib yuboraman. Dokumentlar, hamma hujjat bo'laveradi dedingiz, a? Yer ham chiqaveradi, tizma bo'laveradi. Ana bo'lmasa. Variantga bermaysizmi mabodo? Variantga ham beraman. Nechi pul puli borga beramiz variantga? 3000 qo'yib bersam bo'laveradi. Bo'laveradi. 2,5 ming qilib beramiz obunachilarga. 2,5 ming, u yog'ini kelishib olasiz. 6 oymi? 6 oy. 2,5 ming puli borga 6 oygacha mana variantga chiqaverar ekan. Naqd olaman deganlar 6300 ga beriladi deb aytyapti. Balkim ko'ngliga yo'l topsanglar va o'tib ham berar. 6 mingga hozir реальный xaridor bor, bermay turibdi. Telefon nomer qiziqqanlarga. 93lik. 93lik. 817. 817 25 00. Arzoni bizda aka. Ana bo'lmasa. Akamiz arzonchi aka ekan. Bu ham sizdanmi? Ha, bo'ldi. Ushbu nomerlar aloqa chiqarasizlar. Labos ikkita ekan. Ikkitami? Bu корейский mi? Корейский. Корейский so'raganlarga propanga ham yuradi, metanga ham yuradi, konditsioner ham yo'g'i bor. Nechi yili? 2013. 2013. Краска? Краска. Заводской balon. Uylari yo'q. Tekshirib olaveradi. Qayerida bor краска? Краска. Poliylari, Bunaqa nimasi yo'q. Suvalar butunmish qilib. Лист lari propan metan ha bu. Propan metan. Xo'p, puli nechi pul buni? Pulini beraveramiz. Nechi pul bersin? Nechi pulga mana o'zingizdan savdo qiling, bo'pti. 4 mingga berasiz, berasiz. 4 mingami? Ha. 4 mingga qo'shasiz. Nechi pul? Damas. Nechi pul deyapsiz? Kesma deyiladi, u kesma mashinani ham. Nechi pul deyapsiz o'zi? 5,5 ming deyapman. Bering, biz obunachilar 4 ming корейский bo'lsa. 4 ming. 5400 ham deyman, 5300 ham deyman, 5200 dollarga sotdim mana shu mashinani. Yo, 5 mingni pastida berasiz biz obunachilarga. 5 mingni pastida berasiz biz obunachilar. 13-yil aka bu. Bo'pti, biz obunachilar bitta zo'r yo'lini qilib, arzon qilib bering, maza qilib olishsin, baraka topishsin. Mehnat qilib yuribdikan mana shu bola ham obunachilar maza qilsin deb turib tushib beryapman-da. 5 pastga berasiz, xudo xohlasa aka. Dokumentlar, hamma hujjat bo'laveradimi? Hamma hujjat bo'laveradi. Variantga nechi pulga beramiz? Bir 2 ming pul borga beramizmi? Damas'i bo'lsa ham olib qolaveraman. Ana bo'lmasa. Sotib kelay, sotib kelay deb yurmay, shunday olib keladi. Buni ustiga kelishilgan holda barterni qilib olib ketaveradi. Ana Labo minaman deganlar, Damazinglar bo'lsa ham barter yo'llari bor ekan. Damazni yili farqi yo'qmi Damazni? 5200 ga oxiri bo'lyapti buni. Mana unisiniki 6300 bo'lyapti. 6300, 5200. Balkim telefon qilaverasizlar, yana tushib beradi. Nechi pul variantga beramiz? Nechi pul borga berasiz? Variantimi? Ha. Buni ham 2,5 ming puliga. Ya, 2,5 ming ko'p bunga. Sal arzonroq ayting. Yo'q, bu ham aka корейский заводской mashina sotadi. Men tushunyapman, lekin bundan arzonda buningiz. 2000 puli borga beramiz. Ha, bo'laveradi. Biz obunachilarga 2000 puli bor odam telefon qilaversa, variantga kelishaveradi. Naqd olaman deganlar 5200. Beramiz, savdo boshqa. Ha, boshqa bo'ladi savdo bilan, ha, tushunadi. Yo'q. Yo'q. Tushunadi, ha. Biz obunachilar biladi, variantga savdosi qimmatroq bo'ladi ozgina, lekin 6 oy. Noldan yo'q. 2000 puli bo'lsa bor. Puli bo'lsa bor. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Telefon nomeri bitta qaytarib bering endi. 93lik. Ha, 93 aytavering. 117 25 00. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaversa, ikkita Labosi bor ekan akamiz. Aka, bozoringizni bersin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi. Biz davomcha davom etamiz. Unagan. Qo'yib beraylikmi e'longa? Sizdanmi? Kimdan ekan, akalar? Bizdan emas. E'lon qo'shib yuboraylikmi, u Labo kimdan aka? Sizdanmi? Nechi yili? 25. Assalomu alaykum. Sizlar bo'lasizmi aka? Siz zamon kraska toza. Toza. Yurgani? Nag'onlari. Ko'shini чехол bar, mana salon holatlari yaxshi qilib qo'yibsan. Salonni chiroyli qilib чехол lari 2700. 2700 bo'pti. Listlari bo'lgan mashinamizni. Metani bormi? Metan gazlari bor. Metanlari bor ekan. 008 nomerladi. Gench qo'ram shu nomerda. Mana shu nomerda yuraveradi. Puli nechi pul? Puli hozir Pulini egasi boshqacha kerak. Puli nechi pul, hoji aka? 84 kami bor. 84 dan tushib beramiz. 8400 kami bor. Variantga beramizmi? Yo'q, variantga chiqmaydi. Faqat narx. Ha, narx. Faqat narxga sotiladi. Gench qo'radi lekin. Bartechi. Eskiroq labos bolalar barte bo'lmaydimi mabodo yangi deyman deganlar. Bunaqasi ham yo'q. a? Bu ham sizlardanmi? Yo'q, Bitta shumi? Narigi ham sizdan. Narigi. Nechi yil narigi? Savdo bo'lyapti, olmay qo'yaylik uni. Xo'p. Nechi yil nechi pul bo'lyapti savdo bo'lib? Bitta bilib qo'yaylik. Hozir bilmayman, 23 18 ming yurgan. Bilmayman qancha bo'lyapti. Savdosi nechi pul bo'lyapti? 6,5 tepasi bo'lsa kerak menimcha. Xo'p, telefon nomer bunga. 94 94 94 Hop. 561 70 67. 561 70 67 ga aloqaga chiqishyapsizlar. Nechi pul bo'lyapti savdosi? 65,5. 65,5. Oh, 65,5 2023. Zo'r o'ladi. Tozami? Yaxshi bo'pti, bering aka. Metani bormi buni? Metani yo'qmi? Ha? Metani. Metani yo'q. 6550 bo'lyapti ekan. Benzinda. 6550. Ha. Zo'r olyapti ekan. Bersin endi Ha, aytib yaxshi. edikki. Yo'q. Emasmi? Yo'q. Sizlar bitta gapinglarga men ham sizlar yo'linglar. Nechi pul? 100 ming so'm kammi? 600, 500, 300 ming so'm. Sizga bitta Baraka bo'ldimi? 66 ga 500. Men sotgan istab kelgan. Baraka bo'ldimi ishqilib? Bo'ldi, baraka. Xo'p. Rozimi? Rozimi? Xursandmassizmi? Ana shunga baraka bo'ldimi deyapman. Baraka. Olaymi aka? Ha, olib beraman aka. Qayerdansiz? Ya pozdan bir kilo idaylar. Ha, labo kerakmi? He. Qaysi davlatda ishlaysiz? Rossiyaga borasizmi? Bormaysizmi? O'zbekistonda yurasizmi? Rossiyaliklarga salom demaysizmi demoqchimanda. Aka, sog' bo'linglar. Qo'shib yuboraylikmi labo bo'ladi necha ekan yili? Sizlardan? 20. Assalomu alaykum. Yaxshimi sizdanmi? Qo'shaylikmi e'longa? 2020 kraska? 25 kuzib bosilgan 20 lab bo'lgan. Ha? Shunaqami? Damas labo. Ha, Damas labo shuni so'rayapman. Ha. Injektorli propan. Mana holatlari mashinamizni. Polilasida hech narsasi yo'q ekan, bitta anaqa natasi bor ekan. Kari anaqasi ishlaydi, konditsioner. Konditsioner bor dedingizmi? Konditsioner yo'q. Ha. Xo'p, listlari ham yo'q. Заводской propan mashinamiz. 2020 yil Damazga kuzib bosilgan. 25 kuzib bosilgan, ha? Endi kuzib bosilgandan keyin kraska toza ya. Qirilgan, shirilgan joylari yo'q. Puli nechi pul? 67. 6700 kami bor. Nasiya savdo bormi variant? Yo'q. Faqat naqd. Bozor qilganlar bo'lmadimi bugun sira bo'lmasa? Bitta shumi, bu ham sizdan. Yo'q chiqdi. Bitta shumi, bu ham sizdan. Bitta shu. Telefon nomeri ayting. 93lik 93lik 454 454 12 12 32. 32. Dokumentlar hamma hujjati bo'laveradi. Qayerda mashinasi? Yurgani qancha dedingiz? 100 ming plus minus yurgan ekan. Dokumentda muammosi yo'q. Yurish turishi zo'rmi aka? Do'sh yo'q moslarda. Motorlarda расход yo'q, xudo xolasa. Dokumentlarda muammo yo'q, motor hadovilari yaxshi deb aytilyapti. Mosda ham dovush yo'q ekan. Qiziqqanlar nomerlarni aytib o'tdi, aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozoringiz bersin. Sizlardanmi bu? O'tib aka. O'tkazib qo'yib qo'shdik ha. Yaxshimisiz? Sizlar bo'lyaptimi? Xo'p. Labolar. Puli yengil. Arzonroq labolar. Navbatdagi laboyimiz 2005-yil. Bir qadar ponavshit qilganman. Xo'p. Umar rama zizalab butun. Metan propan. 420 ming yurgan ekan. Olinishga tayyor. Korobkalari yaxshi, motorni qilib qo'ydim ekan. Ana bo'lmasa. Расход yo'q. Yo'q, xudo xohlasa. Dokumentlari, hamma hujjati bo'laveradi. Yana ham chiqaveradi, xohlasa. 2005 корейский lar bu. Umuman pastlab tursa bo'ladimi, aka, iPhone'ni? Чехол lari, mana salon holatlari, polilasta. Yurgani 400 mingdan oshiqroq. Xo'p, listlari yangi bo'lgan ekan va metan propan ekan, jigarlar. Shu o'tib ketib hoji aka. Xo'p, корейский 2005-yillar bu metan propan. Корейский lar bu so'rayotganlarga maxsus. Puli nechi pul? Puli 4,5 ming deyapman-ku. Kami bor, o'tib beraman. Nasiyagachi variantga. Yo'q, variantga chiqara olmayman. U eski narsani variantga chiqarib bo'lmaydi. Bo'lsa ham olib qo'ying. Bo'ldi, hozir olamiz. 4,5 ming kam bor. Biz obunachilar to'rti pastida bo'ladimi? To'rti pastida bittada, xudo xohlasa telefon qilaveringlar. Mana корейский lar bu to'rti pastida olsanglar bo'laveradi. 94lik. Telefon nomermi? Yo'q, buni ham qo'shib olaylik. Ikkovsimi? 2013. 2013 корейский bu ham. Заводской propanda. Заводской propan. Metan ham qo'yilgan. Yo'q, metan qo'yilmagan. Propanda faqat, ha? 300 ming yurgan. Краска Краска lari bittada bor, kaltagi yo'q. Удар yo'q, hali Удар oldi yo'q. orqadan, ha? Yo'q. Suvay butun. Shulay butun. Мост korobkalar zo'r. Bosh korobkalar go'zal, umuman. Xo'p, mana salon holatlari. 300 ming yurgan, чехол, bar. Mana salonlar кожаный qilib qo'yilgan, hamma yo'g'i. Poli lasta degandek, torpeda чехол, rul чехол, torpeda чехол ga moslangan и puntlari ham bor shekilli. Punktlargacha bor ekan mashinamiz. Qalin listlarda va mashinamiz propan. Metan установка bo'lmabdi endi. Mabodo kelishib qolsangiz, metan qo'yib olsangiz, metan propan bosaverasiz ekanlar. Puli nechi pul buni? Puli 62 deyapman, o'tib beraman. Generalniga ham chiqaveradi, любой dokument bo'ladi. Шумка bo'lganmi? Шумка lanadi. Generalni ham chiqaradi, hamma hujjat bo'laveradi. 62 kam bu. 62 kami bor, o'tib beraman. Faqat naqdan variantga beramizmi? Naqd topib. Faqat naq. Mabodo O'zbekiston labos bola корейский qilaman desa, barter marter Barter bor. qilaman. Barter bo'laveradi. Dokumentda hamma hujjat bo'laveradi deyapsiz. Hujjat chiqadi. Bu hujjat bo'laveradi. Bozorda savdosi bo'ldim, bo'lmadim bugun misol. 55 berishdi. Bermadingiz. 5500 ga berilmabdi. Ustiga yursa berasiz, xudo xohlasa. Telefon nomer qiziqqanlarga. 90 94lik 94lik 438 438 00 73. 00 73 ga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. E'lon qo'shmaylik bularni sizlar. Qaysini, aka? Xo'p, bo'ladi. Ha. Bu qanaqa labo u? Xo'p. 2000. Assalomu alaykum. O'zbekiston labo Shohruh O'z. 2023. 23. Краска toza. Краска toza. Xo'p, 2023-yil краска si toza, 12 yumshoq balonlar qo'yilgan ekan, aka. Шумка bo'lgan. Шумка bo'lgan. 12 yumshoq balonlari bor. Mana puntlari установка bo'lgan, salon holatlari, чехол, bar, полик, lasta, hamma narsasi bor ekan. 57 900, 58 ming bo'lib qolibdi, aka. 58 ming bo'libdi почти. Yurgan пробег. Metani bor, a? Metan gazlari bor. Benzinga, gazga yuradi. Puli nechi pul buni? 6600 ekan. 6600 kami bor. Variantga beramizmi? Faqat naqd. GMPN chiqadimi? Dokumentda GMPN o'tkazib olish kerakmi? Ha, o'tkazib olish sharti bilan ekan, dokumentda GMPN chiqmaydi ekan. Yurish turish savdosi zo'r, a? Aybi yo'q, hech qanaqa. Motor, мост, korobka zo'r. Savdosi bo'lmadimi bugun? Yo'q, Bozorga hozir boshla endi keldik. Xo'p, bitta shumi, yana bor mashina? Молочный imiz bor. Ashna. Buni ham qo'shib qo'yaylik, bir yo'la bitta nomer aytamizda. Akamizdan bitta ko'k, bitta молочный ham bor ekan. Nechi yil молочный ingiz? 2018. Yurgan. 210 ming yurgan. Пятно si bor, xolos. Bitta eshikda пятно si bor. Pastda eshik pastda. Eshikni pastida пятно si bor. 210 ming yurgan 210 ekan. ming yurgan. 2018. O'zbekistonlar bu ya. Шумка bo'lgan, чехол, bar, mana salon holatlari. Bu ham tomlarigacha кожаный materialda bo'lgan. Bu propanli varianti ekan. 210 ming, torpeda состояния lari, poli rastalari bor. Listlar yangi bo'lgan, propanli varianti. Puli nechi pul bunisini? 5600. 5600 kami bor. Nasiya savdo bo'ladimi, variant bu bo'lmaydimi? Bu ham naqd. Hech yo'q, dokumenti генеральный Dokument bo'ladimi? chiqadi, ген Ha, chiqadi. xudoga shukur. Buni dokumenti ген chiqaverar ekan, narigi ген bo'lmaydi ekan. 5600 kam bor. Biz obunachilarga 5 pastda berasizmi, aka? Telefon qilishsinmi 5 pastda? 5300 ga kelish anaqa bo'ldi, kelishuvdik. Pul topolmay qoldimi? Ha, shunaqa. Xo'p, 5300 ga beravdingiz, pul topolmay qoldi. Qiziqqanlar telefon nomer 90lik 90lik 173 11 99. 11 99 ga aloqaga chiqa olasiz. Ikkita labosi bor ekan akamizni. Aka, bozoringiz bo'lsin, sog' bo'ling. Xo'p. Mo'mi? Mo'mi? 25. Kirasiga toza. Kraskasi. Yurgani? 14 000 bo'ldi. 14 ming yurgan. O'zinglarni laboylarmi, aka? Dokument qanaqa bitadi, aka? Dokumenti bo'laveradi, general. Bo'laveradimi? O'tkazib olaman. Tirikchilikmi yo dehqonchilik? Tirikchilik. Tirikchilik. Foyda qilsak sotamiz, aka. Xo'p, bo'ladi. 12 ballonlarda заводской va чехол bar, mana salon holatlari. Monitori CC, 14 ming yurgan, torpeda состояния lari, poli lastalari bor. Yo'l ham qolmabdi. Aynan o'tgan ham bir aylanib o'taman shekilli orqasiga. Xo'p. 910 41 nomerlarda ekan. Mana mashinamizni ortidan, yonboshidan ko'rinishi. Mashinamiz propan. List qo'yib olsa bo'ldi ekanda. Oh, propan o'rnatib qo'yibsiz. Hozir paytda ayniqsa bu mashinamiz очередь larda turmaydi, maza qilishni qiladigan. Puli nechi pul? Aka, 8200 dan aytyapmiz. Bu kanalga yaqinroq qilib, aka, 8000 dan o'tib beramiz. 8000 dan o'tib berasiz. Faqat naqdga sotiladimi, keyin variant chiqib ko'ramiz. Oz-moz pul yetmay qolsa, variant qilib beramiz. Yetmagan joyga kelsa bo'laveradi. Joyiga qilib beramiz. 3-4 oygacha mana yetmagan joyiga ham chiqaverar ekan. Xohlasa naqd olaman deganlar 8000 dan o'tib berar ekan. Qiziqqanlar telefon nomeri, aka? 77lik. 77lik 232 232 73 73 93. 93 ga aloqaga chiqaverasizlar. Dokumentlari hamma hujjat bo'laveradi dedilar. Bo'laveradi. Dokumentda muammosi yo'q. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p, aka. 58 ming yurgan. 2012-yil navbatda laboyimiz 258 ming yurgan. 258. Корейский varianti. Kraskasi nima? Qanaqa? 77 da bor, aka. Oldi butunmi? Oldida. Oldida bormi? Kraska borda endi, nima desa bo'ladi. Страшный bo'lmaganmi shekilli. Narsasi yo'q. Xo'p. Чехол lari, barlari, mana salon holatlari, rul чехол, torpeda состояния lari, poli lastalari. Yana bir qator o'zinglar uchun ko'rsatib olaverasizlar. Страшный удар bo'lmagan deyapti, lekin kraskalari bor ekan, oldida bor ekan. Metan propan, ha, metan propan ha bu. Metan propan. Mashinamiz заводской propan bo'ladi, корейский. Mana ortidan ko'rinish holatlari. Nechi pul? Puli, aka, Yopishtirib aytdim biz obunachilarga. 5600 dan o'tib beraman. 5600 kammi bor? Ozmoz. Variantga yetmagan joy bu ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Ha, puli yetmagan joyga kelsa bo'laveradi, imkoniyatlari bor ekan. Yana bitta nomer qaytarib berasiz endi. 77lik. 77lik 232 232 73 93. 73 93. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqa chiqarasiz. Mos, motor, коробка zo'r aka mashinamiz. Oldin Hamma yo'q tayyor. tayyor. Shuni olsa minsa bo'ldi. Gen chiqaradi. Yem bo'laveradi. Ha, ikkovsiga ham bittadan shopir kerak ekan. Telefon qilib, mini kessanglar bo'laveradi. Yetmagan joyini kelishib qo'yaverasizlar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Aka, bozorlar bersin, sog' bo'ling.